Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan biz qanday qilib rus tilidagi короче, блин, пофиг, круто va shunga o'xshash parazit so'zlarni madaniyatli tarzda, ya'ni boshqacha so'zlar bilan o'zgartirish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Siz rus tilini tushunasiz-ku, lekin gapirishga qiynalasiz. Siz qisqa muddat ichida rus tilini o'rganmoqchisiz. Agarda shunday muammolaringiz bo'lsa, marhamat, bizning o'quv markazimizga kelishingiz mumkin. Bizning o'quv markazimizda aynan mana shu muammolar ustida ishlanadi va qisqa muddat ichida iloji boricha kam grammatikani qo'llagan holda rus tilini o'rgatishga harakat qilamiz. Birinchi ko'rib chiqadigan so'zimiz короче. Bu so'zni qanday qilib, qaysi so'zlarga o'zgartirishimiz mumkin? Итак, одним словом, таким образом, получается, следовательно, так и исходя из этого. Mana shu so'zlarga bemalol almashtirib gapirishingiz mumkin. Keling endi misollar bilan ko'rib chiqamiz. Короче говоря, мы вчера очень сильно устали. Bu so'zni qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi? Итак, мы вчера очень сильно устали. Mana shu so'z bilan bemalol o'zgartirsangiz bo'ladi. Keyingi so'zimizni ko'rib chiqamiz. Keyingi so'zimiz esa пофиг. Пофиг so'zimiz qanday so'zlar bilan o'zgaradi? Все равно, мне интересно, мне безразлично, мне важно, я равнодушен, холоднокровен или меня не волнует. Bu so'zlar asosan bitborlikni yoki bo'lmasa qiziqish yo'qligini bildirgan holatlarda ishlatiladi. Keling misollar bilan ko'rib chiqamiz-da. Мне пофиг на документы и на регистрацию и на полицию. Что со qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi? Меня не волнует ни полиция и ни регистрация. Mana shu so'z bilan bemalol o'zgartirsangiz bo'ladi. Keyingi so'zimizni ko'rib chiqamiz. Мне пофиг на его машину, главное, он сам хороший человек. Qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi buni? Мне не важна его машина, главное, он сам хороший человек. Bu holatda siz более грамотно gapirgan bo'lasiz, hamda iloji boricha madaniyatliroq tarzda o'z fikringizni ifodalagan bo'lasiz. Keyingi so'zimiz juda ham ko'p ishlatiladigan so'zimiz. Bu блин, bu более negativ holatda ishlatiladi. Qanday qilib bu so'zni o'zgartirsak bo'ladi? Qaysi so'zlar bilan asosan o'zgartirsak bo'ladi? Бывает, не беда, неожиданно, как интересно получилось, внезапно или чудно. Mana shu so'zlar bilan bemalol o'zgartirib gapirsangiz bo'ladi. Misol keltirib o'tamiz. Например, olishimiz mumkin. Блин, я забыл ключи дома. Biz buni qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi? Ох, что же такое? Я забыл ключи дома. Va shunga o'xshash so'zlarni qo'yishingiz mumkin. Keyingi so'zimiz esa круто, прикольно, огонь. Juda ham ko'p ishlatamiz bu so'zlarni. Bu nima ma'noda ishlatiladi? Emotsiyani bildiradi bu. Ya'ni juda ham zo'r, вообще degan holatlarda ishlatiladi va buni qanday qilib biz o'zgartirsak bo'ladi? Qaysi so'zlarga o'zgartirishimiz mumkin? Здорово, замечательно, прекрасно, интересно, отлично, недурно. Изумительно. Ya'ni bu hayratni bildiradigan so'zlarimiz. Biz qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi bu so'zlarni? Juda ham ko'p ishlatiladi. Это же круто. Juda ham zo'r-ku. Biz buni qanday qilib o'zgartirsak bo'ladi? Это здорово, например, да? Круто, ты сдал экзамены. Biz mana shu so'zni qanday o'zgartirsak bo'ladi? Замечательно, ты сдал экзамены. Ya'ni yoki shunga o'xshash boshqa so'zlarni ishlatsangiz bo'ladi. Quyidagi so'zlarni biz sanab o'tdik. Bemalol foydalansangiz bo'ladi. Va quyidagi so'zimiz bu okay. Ya'ni juda ham ko'p ishlatiladigan so'zlardan bittasi bu tasdiqlash ma'nosida ishlatiladi. Bu oddiygina qilib okay, хорошо. Qanday qilib biz bu so'zni более chiroyliroq va grammatikali so'zlar bilan almashtirib gapirsak bo'ladi? Так, смотрите. Хорошо, добро, договорились. Yoki bo'lmasa, ладно, пусть будет так, согласен, идет. Чудесно. Mana shu so'zlar bilan bemalol o'zgartirib gapirsangiz bo'ladi. Keling misollar ko'rib chiqamiz. Завтра принеси свои документы. Окей. Bu so'zning o'rnida договорились desak ham bo'ladi. Нам надо красить эту стену на белый цвет. Окей. Или пусть будет так. Mana shu holatda ishlatsangiz bo'ladi. Ну, окей, aytsangiz ham bo'ladi. Uning o'rnida пусть будет так, ya'ni mayli shunday bo'la qolsin. Mana shu so'zni ishlatsangiz ham bo'ladi. Mana shunga o'xshash parazit so'zlardan o'zingizni xolis qilsangiz, sizning rechingiz, ya'ni sizning nutqingiz более красивый, chiroyli va madaniyatli tarzda bo'ladi va o'z nutqingiz bilan juda ko'p joylarda ishingizni hal qila olasiz. Siz bir pog'ona yuqori, ya'ni madaniyatli gapirishni boshlaysiz. Bu parazit so'zlar ko'cha tilida bo'laveradi. No, siz universitetda yoki bo'lmasa ish joyida yoki bir ofitsialni joylarda borganingizda bu so'zlarni ishlata olmaysiz va bu so'zlarni o'rnida quyidagi aytib o'tgan so'zlarimizdan foydalansangiz ancha maqsadga muvofiq bo'ladi. O'ylaymanki, darsimiz sizga foydali bo'ldi.
va o'zingizni variantlaringiz siz qanday qilib o'zgartirgan bo'lardingiz albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Biz uchun sizning fikringiz juda ham muhim. Sizni keyingi darslarda kutib qolamiz. Ko'rishguncha xayr.